Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Agamari PUBG bo'lyapti. Bolalar, bugun sizlarga yangiligimiz bor. Ya'ni biz yangiligimiz hop, sizlarga необычный PUBGda, PUBG ichida необычный akkauntlar olib kelib qo'yganmiz. Обязательно bu akkauntlarni sizlar bilan bittama-bitta ko'rib chiqamiz. Buning uchun vaqt kerak bo'ladi. Xo'p, sizlar vaqtlaringni ayamay ko'rsalaring va like, obuna bossalaring kanalimizga, kanalimizni ko'tarilishiga yordam bersalaring, поддержка qilsalaring, xudo xohlasa 1 million bo'lsak, от души sizlarni zo'r sovg'alar kutib turibdi, bolalar. Xo'p, qaranglar, sizlarga необычный akkauntlar olib kelib qo'yilgan. Bulardan bittasini ko'rsatishni boshlayman. Sizlar undan oldin videoga like, kanalga obuna bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Qo'ng'iroqchani bosishlaringni nimasi? Xo'p, man video qo'ygan yokida stream yoqqan paytim sizlarga qo'ng'iroqcha bilan boradi. Xo'p, unda videoda davom ettiramiz. Qani, ketdik. Xo'p, необычный akkauntlardan biri, uni IDsi 567 414, xo'p, 245 5 ekan. Kirganlaringda, xo'sh. Akkaunt qaysi biri deb qiziqayotgan bo'lsalaring, bu обязательно 20 уровень. Akkaunt bak ko'rganlaringda nima необычный ko'rinyapti sizlarga? Обязательно shu odam yo'q. Eng qizig'i, qaranglar, qurol yopiq. Nol akkauntda ham qurol ochiq bo'ladi. Keyin kiramiz. Qaranglar. Xo'p, o'ynalgan matchlar 0 ta, g'alabalar 0 ta, umuman hech nima o'ynalmagan. Akkaunt 20. Xo'p, bu birinchisi. Birinchi необычный akkaunt 1. Ko'rganlaringda необычный akkaunt. Populyarniyni ham ko'ramiz bitta. Populyarni qaranglar. Qanday? 944 ming. Haftalik mashhur. Voy, ko'rdilaring, 4 daraja ekan. Hatto menda ham unchalik yo'q. Yepa. 100 уровень ekan. 100 уровень li akkaunt tashlagan ekan. Yikes! Is that me? I'm impressed. Ko'ryapsan, bag ekan bu. Ban ekan. Что-то bu akkaunt. Yo, ban ham yemabdi. Ban yemagan bu akkaunt, bolalar. Xo'p, kanalga обязательно like, obunalar bosib qo'yamiz. Xo'p, endi ikkinchisiga o'tamiz. 511 64 74 90, yo, to'xtanglar. 983mi? To'xtanglar. Xato ketmadim. Да, yo'q, xato ketmabdi. Bu akkaunt bu. U ana. O'ynalmagan, umuman o'ynalmagan. Endi bag'iga kirib ko'ramiz. Xo'sh, o'ynalgan matchlar bitta ekan. Qaysidir sezonda o'ynagan. Xo'p. Bunda ham shu nimanidir ko'rgan bo'lsalaring aytasizlar. Xo'p, необычный akkauntlardan bittasi. Xo'p, endi umuman o'ynalmagan akkauntni bitta необычный narsasini bildilaringmi sizlar? Men o'zim ko'rsatib qo'yay. Sezon 2. Sezon 2. Ko'rdilar. Bolalar, video davom etadi. Xo'p. Bu o'ynalmagan akkauntda sezon 2 nimasi bor ekan. Xo'p. Umuman o'ynalmagan. Bitta match boshlangan. Lekin sezon 2si bor ekan. Xo'p, sezon 2dan beri sezon 2da o'ynalgan ekan. Bekitib qo'ygan ekan o'ynalgan vaqtdan beri. Yo'q ekan tashi. Xo'p, endi yana boshqa nimalarga o'tamiz, akkauntlarga, необычный akkauntlarga. Buni IDsi 511 97 71 526 ekan. Xo'p, необычный akkauntlardan biri, ko'ryapsizlar. Ko'ryapsizlar, og'alar, o'zi mana shu yerda o'zi pensiyalaringni qotirib qo'yadi. Sezon 3, level 50, 584. Xo'p. Bu необычный akkaunt. Xo'p. O'ynalgan matchlar, qani, hozir ko'ramiz o'ynalgan matchlar. O'ynalgan matchlar 573 marta, yutuq ballari 5 nimalar bo'ladi o'yindan yutuq ballari? Xo'p. Ko'ryapsizlar, top 96 ekan. Eng qizig'i, bu odamni o'zini klani bor ekan, 9 levelli. Daraja 9. Klan 100 yo'q. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Вообще bu akkauntlar необычный akkaunt. Endi популярка larni ko'ramiz. Bu ham необычный akkaunt ekan. Xo'sh, sezon 3, 50 level. Titulliga hayron qoldimmi? Sezon 3 dan beri. Lekin o'ynalmagan. Nimaga bu o'yinchi Royal Pass profilini berkitib qo'yilgan? Berkitishni tanlaydi. Xo'p, shu bilan bizda, bolalar, birinchi videomiz tugadi. Agar ikkinchi video chiqishini xohlasalaring, 100 ta layk kutib qolaman sizlardan. 100 ta layk bo'lishiga ikkinchi video chiqadi. Xo'p, обязательно obuna, layklar bosib qo'yamiz, bolalar. Xo'p, ikkinchi video chiqishini xohlasalaring, xuddi shuni ikkinchi videosini chiqishini xohlasalaring, 100 ta layk, поддержка qo'yasizlar. И keyin men bitta video olyapman, shuni anchadan beri kutyapman. Bu video bitta yo youtuberga yokida bitta mana shu подбор dan kirgan odamga prank bo'ladi, bolalar. Xo'p, prankimiz o'shanda bilasizlar. Undan oldin shuni ikkinchi nimasini chiqishini xohlasalaring, обязательно 100 ta layk bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat, bolalar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, поддержка da bo'linglar.